Xo'sh, Nexia 3 Cobalt bir partiya bo'ladi. Akalar, assalomu alaykum. Qandaysiz? Charchamaysiz? Buni yilini ayting, rais bu. 23. 23. Краска lar aka, qandaysiz? Men bilan urishtirma deb yurmang, keyin so'rashmang. Charchamayapsizmi? Краска toza. Краска toza. Пробег? Пробег 30 ming bo'ldi. 30 ming bo'ldi. Narxini ayting. 25. 25. Краска lar Краска top toza. Top toza. Пробег? 30. 37 ming. Avtomat, mexanikami? Avtomat. Avtomat. Necha deyapsiz, necha bermadi? Xo'sh, akalar, mana yana bitta Captiva Chiroqchi mashina bozoridan arzon arzonni so'raganlar uchun terib terib qo'yib chiqyapmiz. Oxirigacha qolganimizni ham sababi shu. Layk bosib, kommentariy yozib qo'ying. Qo'rqitmayapting, aka, qo'yib kelyapti. Chiroyli ayting, sotaylik buni. Yerga keling kelsa, aka, qimmatroq aytavering, savdolashar uchun garang qiladi. Taqalgan. Bizlarga bo'lganini ayting, aka, shundan bir so'm pastda telefon qilmadik, bo'ldi. Necha ekan? Mexanika, mexanika. Necha qilamiz, aka? 90 dan mindim, 90 dan mindim Yo'q, bo'lsa beraman. 90 dan tushib bering, aka. 90 dan biron nima o'tmay, 87,5 bergan bo'lsangiz, 89 so'raganlarga Malibulardan terib terib qo'yapmiz. Buni yilini ayting, aka. Yili 13 yili. 13. Краска lar qanday? Краска родной. Родной, a? Ko'rib tekshirib oladi. Пробег nechi? Yana ham tekshirib oladi. Пробег? 130. 130 ming yurgan. Necha deyapsiz? O'tib beraman. O'tadigan narxini ayting, taqalgani. Men uka 1 million o'tib beraman. 1 million emas, 2 million o'tadi. Ko'ngil ichi yana ham telefonlar 5 ta. 2 million o'tadi, 90 milliondan. Xullas, yana bitta Cobaltimiz. Yana bitta Cobaltimiz qo'yamiz. Aka, брат, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Buni yilini ayting. Yili 19. 19. Краска lar? Краска toza, ham bir chekchasi пятна chasi. Пробег? Пробег 195 ming, motorlar ochilmagan. 195 ming motor. YouTube'da, Instagramda mana bugun Cobaltlarni oldik, Gentra Cobalt oldik, Cobalt bir taraf bir partiya bosdik. Nexia 1, Nexia 2 arzon, qimmat hammasini terib qo'ydik. Kanalimizga qo'yiladi birin-ketin. 12 millionga ham qo'ydik, 10 millionga ham qo'ydik. Hammasidan qo'ydik, terib terib so'raganlar uchun. Cobaltlarni mexanika yili yangilardan, avtomatlar yili yangi eskilardan hamma xildan qo'ydik. Birin-ketin qo'yib boryapmiz. Endi yana bir partiya Nexia 3 Cobalt qo'yamiz. Laykni bosib, kommentariyga yozinglar. Nima xato kamchilik bor? Nimalarni noto'g'ri qo'yapmiz, nimalar qo'yishimiz kerak? Yili qanday? Hammasini yozingizlar. Keyingi videolarda inobatga olishga harakat qilamiz. Bo'lmasa Cobalt bilan Nexia 3 endi bir partiya ketadi akasi. Yillarini qarab, arzon, qimmat har xildan narxlarni surishtirib, keyin obuna bo'lib qo'yingizlar, akalar, ukalar, musofirda yurganlar. Sizlarga qulayroq bo'lyapti. Ya'ni arzonlarni terib terib qo'yapmiz. Tayyor savdo qilib, faqat связь bo'ldi. Mashina olasiz. Kimdir keladi, telefonlashib, bizlarda sarson yurmaysizlar xullas. Sizlar uchun ishlayapmiz. Obuna bo'lib, laykni bosib qo'llab turingizlar, bizlar ishdan to'xtamaymiz. Boshladik. Xo'sh, Nexia 3 Cobalt bir partiya bo'ladi. Akalar, assalomu alaykum. Qandaysiz? Charchamaysiz? Buni yilini ayting, rais bu. 23. 23. Краска lar aka, qandaysiz? Men bilan urishtirma deb yurmang, keyin so'rashmang. Charchamayapsizmi? Краска toza. Краска toza. Пробег? Пробег 30 ming bo'ldi. 30 ming bo'ldi. Narxini ayting. Narxi taqalganini aytaymi? Yo'q, necha deyapsiz? 95 deb. 95 deyapsiz. Taqalganini ayting. Bizga 90 bunday. million. Yo'q, aka, kelishtirib ayting, chiroyli qilib, aka. Yana nima deyin, raisjon? 90 dan o'tib bir nima yozing, aka. Bunday taniyapman, aka. Insonimiz bor, akalar oldiga kelyapti. Nexiachi bori ko'p, aka. Tavakkal narx aytadi, o'zim bilaman. Shuning uchun bormayman oldiga. Akajon, 90 Insof million bilan- qo'ying. O'tib beraman. O'tadigan narxini ayting, taqalgani. Men uka 1 million o'tib beraman. 1 million emas, 2 million o'tadi. Yo'q, Ko'ngil ichi aka, yana ham yo'q. telefonlar 5 ta. 2 million o'tadi, 90 milliondan 78 million, 88 million yana ham telefonlashadi. Siz aytganingiz bo'lmaydi, men aytganim bo'lmaydi, aka. Savdolash avvali boshqacha gurung ham qiladi. Buni sizga plyus qildiryapman. Nomeringizni ayting. 88lik 88lik 049 49 96 96. 96 96. Генеральный pul ekan, variant barcha. Генеральный bo'ladi, aka, naqdga sotiladi. Sal bir oy, 2 oy tonam sotib kelay, hech kim sotib kelay. Bo'ladi, 5 4 Jaydarchi. Puli yetmay qolsa gaplashamiz. Aha, bo'ladi. Mayli, aka. Charchamang, savdosi bersin. Bonus kimdan? Bizdan, aka. Bitta mana Cobalt kimdandi? Mana qo'ydikmi, yo'qmi? Bu kimdan bu? Xo'sh, mana Cobalt hozir kelaman. Bir partiya, bir partiya. Bu Cobalt kimdan ekan, akalar? Mana bu kimdan, rais bo'lar? Ha? Mana shu Cobalt qo'yib beribman. Bay, bay, bay. Rais bo'lar. Assalomu alaykum. Yoqdagan help bilan bizlar ham yoqlaylik, o'zimiz o'tirmay. Ko'chasi yo'q. Aka, zo'rmiz. Uni olib qo'yaylik. Assalomu alaykum. Charchamayapsiz. Bu kimdan ekan? Yili nechi? 25. 25. Kraskalar Kraska top toza. Top toza. Пробег 30. 37 ming. Avtomatmi, mexanikami? Avtomat. Avtomat. Necha deyapsiz, necha beramiz, aka? Ochiqcha faqat. Ochiqcha 140 ga bermayman. Necha deb aytyapsiz? 41 bo'lsa olsin deyapman. Buni chiroyli qilib ayting, aka, narx-navoni ko'ryapsiz. Men 15 ming скидка bo'ldi, aka. Men sotilish tarafdoriman, aka. 15 ming скидка qilib beraman. Buni metani bor. Чехол полик. Ya endi, aka, пробег yurganda necha pul desangiz qo'yib yuboraman. Просто manfaatli bir ketalik narx aytsangiz, bizlardan foyda ko'ring demoqchiman. O'zi 100 40 dan necha pul o'talasiz? Millionligida 40 dan. 40 ga odam bor, beganimiz yo'q. 15 million pul yetmayapti. Xullas, 40 ga qo'yamiz, nomingizni ayting, yana ham savdolashasiz. 97 97 lik 588 588 74 10. 74 10. Генеральный pul ukamlarga? Yo'q, генеральный yo'q. Qayerdiki moshin? Moshin Charsar. Bo'ldi, charchamang ekan, savdosi bersin, mayli. Bu Nexia kimlar ekan? Rais bu? Qanday, yaxshimi, zo'rmiz, charchamasmi? Yilni ayting. 22. 22. Kraskalar qanday? Top toza. Top toza. Пробег Пробег 93 ming. 93 ming. Necha deyapsiz? Buni 98 yonman. Necha so'rab hozir? Och qo'rqitmay ayting, aka, qo'yib kelyapman. Chiroyli ayting, sotaylik buni. Yerga kelin kelsa, aka, qimmatroq aytavering, savdolashar uchun garang qiladi. Taqalganini ayting. Bizlarga bo'lganini ayting, aka, shundan bir so'm pastga telefon qilmading, bo'ldi. Bunday aka, bizlarga arzonroq dod bahosini ayting. Mana bozor tugagandan keyin bir 2 millionga qismdan bilan sal tushsam bersam bo'laydi degan payti mana bu aytganingiz foyda beradi. 93 qilib beraman, aka. 93 emas, 90 ga qo'yamiz, aka, dod bahosi sizniki. Bo'lishdi hozir. Siz tomonga bo'ldi. To'g'ri kelmaydi, aka. Necha? 1 million qo'shsa bo'ladimi? 92 qo'ydir bering. 91 ga qo'yamiz, aka. Siz tomon bo'lyapman-da, bir soting deyapman. Nomingizni ayting. Aka, 92 qilib. Bo'ldi, nomingizni ayting. 97 588 Aha. 34 31. 34 31. Генеральный? Генеральный 3 oy 4 oylik chiqadi. Bo'ldi. Pul ukamlar qanday? Пробег ga muammo bo'lmaydi. To'rtta pachka diska balon qo'yilgan. Konditsioner ishlab turibdi? Ha, konditsioner ishlab turibdi. Ha, bo'ldi. Avtohovli kanalidan chiqadi, akalar. Bemalol. Bo'ldi, charchamang. Mana bunday olib ber, Cobalt bilan. Mana shu Cobalt Nexus'larimiz. Xo'sh. Mana Nexus'ni qo'yib beraylik, ha. Xo'sh. Rais, bugun yilni ayting. Yaxshimi, zo'rmizmi? Tiyib beray. 18 kraskalar. Faqat chiroyli aytasiz, aka. Kraska yengil qarang. Mana bor, bunaday bor, chaqa chuqa bor, bir suyagi bor. Xo'sh. Bitta almashgan detali bor, uni aytsam. Kraska bo'ldi, aniq bo'ldi. Endi boshidan yilni ayting. Yili 2018. Пробег 132. 132 ming. Necha deyapsiz? 70 million. Necha so'rab hozir? Hurkitmay ayting faqat. Bozor 63 so'rab turibdi hozir. Naqd pulga 62. Yo'q, naqdga, aka, 60 ga qo'ysak bo'ladimi? Naqd chitir sanaydiganga. 63 so'rab turibdi. Hozir ana labacha akalar ham 63. Aka, bunday, 5 ton. Avvalo bu sotib keting. 65 mi, 70 mi omadingiz bo'lsin. Bizni kanaldan bundan chiqib ketasizki, mabodo bilib 2 millionga qismdan bersam bo'ladi degan payt foyda beradi. Avvalo soting, mabodo degan joyda 60 ga qo'yamiz, savdolash 62 million so'm sizni kanalingiz uchun. Bir qo'yamiz, bo'ldi, aka. Nomingiz yo'q, akajonim. Avvalo soting. Shunday. Maza qilib sotib keting, shu telefon qilsa sotilgan deng. Mabodo degan joyda bizlar 1 million 600 nemiz. Nomingizni ayting. 91 91 320 320 56 48. 56 48 61 millionga 18. 2018. Чисто. Состояние yaxshi, diskalar qo'yilgan, состояние si yaxshi, идеальный Nexia uchimiz. Texpasport tekshirib bor. Nomer aytdingiz-a? Aytdim. Qayerdiki? Qamashin. Qamashiniki, zimlik, charchamang, Charchamang. Aka, sog' bo'ling. Xo'sh. Nexia 3, Nexia 3, Nexia 3. Mana bu Nexia 3 qo'yib beryapsan, mana bu Nexia 3'imizni. Akalar, bu kimdan ekan? Nexia 3. Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Rais bu. Bu kimdan ekan bu? Qurib ketgan, egasi bormi? Ya bizlar, aka, bozorda moshinani qoldirmayman. Kiymagan odamlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Men ishim bugun до конца ajratganman shuni. Yo, siz faqat bozordagimi yo uylardan chiqsan? Uydan ham, uydan telefon qiladi, masalan, bozordan ko'rasiz-ku. Ha, Jizzaxdan, bir Sergelidan bir 5-6 odam aytgan. Cobalt 2001 yo 2015. Hozir terib chiqdim, uyga boraman, ular заказ ini ajrataman birinchi. So'ragan Cobalt taylayman. Чувствовать qilsa, sotilganini kesib tashlaydi montajdan, bo'ldi. Keyin chiqadi. 19dan 22-yilgacha mexanik Cobalt meshin qilganingiz bormi o'zingizda? Aka, hozir bir 15 talar oldi. Mexanika so'ragan ko'p. Kecha Sergelidan bir aka telefon qildi. Topolmadim aka deb. Именно shu akalar uchun 5 kishilar so'ragan. Ana shu mexanikani. Shuning uchun hozir bir 15 talar oldim. 15 ta bo'lmasa 10 talar oldim. Borib teraman, Siz o'ziga tashlayman. Qaysi bozorlarni ko'ryapsiz? Avtohovli. Ha, bozormi? Qaysi bozor? Shu Chiroqchida. Qaysi qarshini? Qarshida bor, shu yerda bor ekan. 90% shu yerda, shu yoqda. Shuning uchun terib-terib заказ ni beraman, qolganini keyin qo'yaveramiz. Bu kimdan egasi yo'qmi yana, akalar? Kerak bo'lsa telefon qilsangiz, aka, terib-terib tashlab beraman, chiqadi. Chunki 90 ta Cobalt olyapmiz, ichidan o'ldimi, siz aytgan chiqmasa. Yili necha ekan? 16. Краска lar qanday ekan? Краска si bor ekanda, 58 mi, 53. Nomerini bilasizmi? Egasi bo'lganda qo'yib beraydik-da buni. Mana Nexia qo'yayotgan. Bu Nexia kimdan ekan, akalar? Assalomu alaykum. Rasmi, yaxshimisiz? Ko'rishib ko'raylik. Aka, assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Yili necha ekan buni? 19. Краска lar? Nexia kamayib ketdi. Краска kapot ichida bir qarish пятна si bor, anavda bir qarish пятна si. Страшный emas, a? Пробег? Пробег 150 000, motor ochilmagan. 150 motor ochilmagan. Necha deyapsiz? Buni Ochiqcha faqat. 82 million deyapmiz. Necha so'rab hozir? Реально. Aka, manchaga berma. 75ga yo'q. Necha qo'shaylik? 1 million, 2 million. Shunday. Bo'ldi. 76 ta qo'yamiz, nomeringizni ayting. 99 99 205 205 05 05 07. 07. Avtomat so'raganlar uchun mana avtomat Nexia 3imiz. Yili, narxini kelishtirib, ha, metanlari bor. Turbolar yangi, akkumulyator. Balon holatlari yaxshi. Yangi. Kecha Mineralni qanday? Parchasi bor. Generalni bor, a? Variant barter nima qulayliklar bor? Ayting. Hammasi bor. Любой ga o'ynaysiz, puli kamlarga ham necha pul bilan kelsin? Kelishamizda. Yo'q, ochsa aytsangiz, shunga qarab telefon qilmaydi-da. Kelishamizda. Necha pul? 30 million bilan, 20 million bilanmi? Ha, 30 30 million beringlar. 40 millionlar bo'lsa. Bo'ldi. 40 bilan kelaversin Nexia 3, a? Bo'ldi, charchamang. Qayerdik mosh? Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Mana Nexia 3imiz yil necha edi, aka? 20ga 21. 20 ga 21. Краска lar? Краска bitta kapotda bor. Bitta kapotda. Пробег? 138 ming. 138 ming. Necha dedingiz, necha ketdi? 72 ga ketdi. 85 dedim. 85, ha, 72 million o'zingiznikiga ketdi. 73 ga qo'yuvdik buni, tirib, tartib, turishib, oyoq tirib, o'ziniki 2 million minus bo'libdi-da. Xafa bo'ladi. Qaynog'ilar yanga qo'ymaydi endi, uyga borishingiz bor, kirishingiz bor aka. Piyani o'ylangda, 2 million bilan asabga arzimaydi-da, asabni yeydi keyin. Charchama aka, mana savdo Rahmat. bo'libdi, sog' bo'ling. 72 millionga mana sotilgan tayyor ma'lumot. Ana Nexia'ni kelmadi, mana Nexia 3niki. Xullas, yana bitta Cobaltimiz aka beradi, keyin buni. Yili yangiroq, endi mana скидка lar bo'lyapti. Akalarni meni tartamiz endi bu yoqni. Ilga kelgan to'y. Buni yili nechi? 2025 2025. Краска lar qanday? Краска si top toza. Родной, a? Midnight, ha. Пробег? 23 ming bo'ldi hali endi. Midnight bilan MCMning farqi nimada? To'liq tushuncha bering endi, tushunib. Yo'q, MCM degani boyagidek yangi motor bilan chiqqan ular, tushunsan? Tablolari unaqa arzon. Magnitofonlar qo'yilgan. Telinkalari qiziydi, shunaqasi MCMda, tushunsan? Midnight Midnight qora diska, qora боковой. Ha. Keyin yana bitta narsasi Tushuncha ichi ma'lumot. Ha, buni 165 millionligi ham bor salonga. Buni кожаный сиденье bo'lib chiqqani bor. 165 million. Bu necha salonda? Buni narxi salonga 155 million 320 ming so'm. Hozir sharoit Hozirgi 15 million sharoit. скидка bo'lgandan keyin. 15 million скидка. Hozir bular ishlab chiqarish to'xtatilgan, faqat o'sha Cobalt Midnightga скидка bo'lgan o'sha. 165 millionligi скидка bo'lgan. Bu o'sha birinchi chiqqan paytlari 155 million ichida, hozir bular ishlab chiqarish to'y. Chunki bular eski motor bilan, o'sha xalq talabiga javob beradigan motor bilan chiqqan bular, tushundingmi? Пробег necha endi? Boshida ayting, yili пробег, yili 25. Пробег 2025-yil 23 ming пробег ga turibdi. 23 ming пробег. Краска родной. Ha. Necha deyapsiz? Mashina narxini bo'ladigan qilib aytamiz, 135 million so'm bo'lsa. Necha deb aytyapsiz o'zi? 140 million. Yo, buni chiroyli qilib ayting aka. 30 dan bozor necha so'radi? Real, mancha 11 ming so'radi. Dollarga berilmadi. 11 ming dollarga. 132 million so'm pul bo'ladi. 135 million deyapmiz. Ishtir sanaydigan shu 32 ga qo'ysak bo'ladimi? Yana ham 32 savdolashadi. 34 ga qo'yamiz. Yo, siz tomonga bo'lyapman aka, o'zi yangi qo'yayotganmiz. Sabab yangi narxi ma'lumda. Siz просто chaqirganingizga 33 ga qo'yapman. beramiz. 32 dan teparoqqa beramiz. 33 ga qo'yamiz, yana ham savdolashamiz. Nomeringizni ayting. 91lik 91lik 633 633 25 32. 25 32. Generalni puli ekan, variant barter Hamma narsa bor. Necha pul bilan kelsin? 50 million bilan kelsalar bo'ladi. Bo'ldi. Qayerlik mashina? Sharsabz. Bo'ldi. Charchamang. Sog' Savdosi bersin, bo'pti. Xo'sh, akalar, mana yana bitta Captiva Chiroqchi mashina bozoridan arzon so'raganlar uchun terib qo'yib chiqyapmiz. Oxirigacha qolganimizda ham sababi shu. Bitta like bosib, kommentariy yozib qo'yingizlar. Nima xato kamchilik bo'lyapti? Sizlar uchun men bozor ko'rsat aylantirib. Mana terilib qoldi. Ana shu abidgacha turyapmiz. Narxlarni tushirilgan holatda terib qo'yish uchun. Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Charchamas. Bu yilni ayting. 13-yil. 2013. Kraskalar. Kraska ikkitagina pitlicha. Aha. Captiva nechi bu? 3 4 qilingan, ha? Lyuki bor varianti. 7 mestali. Mestali metan gazi. Aha, metan gazlari bor. Buni nechi deyapsiz? Bo'ladigan sotiladigan. Nechi deb aytyapsiz? Sotiladigan joyi 110. Taqilgan, ha? Taqilgan. Bozor nechi so'radi aka? Bir chiroyli qilib ayting, bir kelganimizgacha foydalanib qo'ying-da bunday. Tog'a, bir narsani biling, gapingiz bo'ldim. Bozordan chiqib ketsangiz, masalan, bir 20 ta odam narx aytarsizda. Ichingizda 105 dir, 107 dir, lekin bozor tugagandan keyin bizlar ketgandan keyin aytilmaysiz. Shuni sal qisinmasam sotay edim 2-3 millionga degan anovni qilmang. Shuning uchun taqilganini ayting, ko'ngilda ayting. 110 dan tushing tog'a, yilga nisbatan sal bunday aytyapsiz-da. Chiroyli ayting, soting manfaatini boshqacha qiling. 110 dan 1000, 2000, 1 million, 2 million tushaman, undan ziyod tusholmayman. Xullas 107 million qo'yamiz bo'ldi. Yana ham siz tomonga plyus qildim, mayli. Narx nomerda ayting. 7 ham qolmaydi hech narsa. 108 sotsam bo'ladi. Bo'ldi, nomerda ayting. 77lik. Endi aka, qolar sizda aytganingiz ham bo'lmaydi, bozorda oluvchi ham aytgan bo'lmaydi. O'rtaga taqiladi. Hech qachon bir-birini aytgan bo'lmaydi. Savdo bir tomonga qiladi. 77 416 3066. 3066. Yana ham savdolashadi. 107 ga qo'ydik. 100 ha, 107 ga. Qayerdik mashina? Sharsabz Sharsabzniki. Generalni chiqadi. chiqadi. Pul ukamlarga Chiqadi. chiqadi. Hamma variant, barter nima qulaylik bo'lsa ayting. Barterga ham bo'ladi. Hamma narsa bo'ladi, tirikchilik. Bo'ladi. Bo'ldi, tog'a charchama. Nomer aytdingizmi? Bo'ldi, sog' bo'ling tog'a, mayli. Tashlabdi-da. Mana shu telefon qo'yadigan bir bola deb apparat deb tashlagan nima edi? Ha, bu naushnik, bu sizga kerak emas. Bu Yo'q, bizga mikrofon dedi qo'shib. Mikrofonda so'rabdi yoki. Yo'q, O'chir bo'ldi. Tashlabdi-da. Xullas, yana bitta Cobaltimiz. Yana bitta Cobaltimiz qo'yamiz. Aka birat, assalomu alaykum. Yaxshimiz, zo'rmiz. Buni yilini ayting. Yili 19. 19. Kraskalar Kraska toza, ham bir chekchasi pitnechasi. Probeg. Probeg 195 ming, hali motorlar ochilmagan. 195 ming, motorlar ochilmagan. Nechi deyapsiz? 95 debdi. Nechi so'radi bozor? Ochiqcha. Uka, manimcha Hozir so'rayapti, deyin. 87,5 million so'rab berma. 95 deyapsiz, ha? Nechi ekan? Mexanika, ha? Mexanik. Mexanika. Nechi qilamiz aka? 90 dan mindim, 90 dan mindim Yo'q, bo'lsa beraman. 90 dan tushib bering aka. 90 dan biron nima o'ting, mayli. 87,5 bergan bo'lsangiz, 89 ga qo'yamiz, sizga plyus qilib aytyapman. Maydalamadim. Nomeringizni ayting. Yana ham telefonlashasiz. 91lik 91lik 461 461 11 11 02. 02. Generalni Bo'ladi, yaxshiroq odam. pul ukamlarga Puli kamlarga bir 50 million pulim bor. Variant barter nima qulaylik bo'lsa ayting. Yo'q, naqd pulcha beramiz. Ha, bir oy 2 oyga berasiz. 50 Ha. million puli bor. Variantga chidasa variantga ham beramiz. Ha, hamma sharoitga o'ynaysiz xullas. Shunday. Bo'ldi. Qayerdik mashin? Mashin Toshkentlik. Dehqon tirikchilik. Tirikchilik. Ha, bo'ldi. Charchama aka. Mayli, savdosi bersin. Bo'pti, sog' bo'ling. Bo'ldi. Bo'ldi. Endi Nexia bilan Cobalt. Necha minut bo'libmiz? Xo'sh, assalomu alaykum. Aka brat, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Malibu bir so'raganlarga man Malibu birlardan terib qo'yapmiz. Buni yilini ayting aka. Yili 13 yili. 13 kraskalar qanday? Kraska родной. Родной, a? Ko'rib tekshirib oladi. Probeg nechi? Yana ham tekshirib oladi. Probeg? 130 ming. 130 ming yurgan. Nechi deyapsiz? Metani bor. 115 deb. Nechiga bermaz? Ochiqcha. Aka, xullas maydalama 100 millionga qo'yamiz, yana ham savdolashamiz. Nomerni ayting. 100 millionga bo'lmayli, ostin mayli. 1 million qo'shar, ochib ketaman aka. Klient deb kelyapman, o'zim tanish aka, arz insofli akalarga. Oladigan bo'lsa, real oladigan. 100 millionga bir so'm pastiga sotilmaydi. Bo'ldi. Sotamiz. Nomerni ayting. Nomer 99 99 043 043 94 65. 94 65. Generalni chiqadi. Keyin chiqadi. Qayerdagi mashin? O'zi Toshkent propiska, Toshkent. Pul ukamlar mashinasi. qanday? Ha? Pul ukamlarga. Nechi pul bilan kelsin? Pul kerak aka. Tushtirga. Mayli. Ya endi 5-6 minmaydi. million, Pul 10 kerak desangiz ham bo'ladi. Kimdadir variant bordir. 10-15 Qulayligini million, 20 million yetmay qolsa, 20 kun bir oy kutamiz. Variant variant yo'q a? Varianti yo'q. Bo'ldi, charchamang. Mana savdangiz bersin. Rahmat. Bo'pti. Nomer aytdingiz? Aytdim. Bo'pti, mayli, sog' bo'ling. O'chir. Давай.